Bunu da oturladı, bu start da bataladı. Bunlarsa kuru yapman talentin bordu bitti bence. Kemal sıltap kurtarış maskede kodlu yordan beradı. Zavgı kırsam bolla işle yaptı, rekord oku yaptı. Bizden trenerovkamız iki yarım saat bolu botadı. Ondan kopu yüreğimizde nagruzka boladı. Şu sporçudan Cahan ya gelin piyano çempiyon çıkarırsın, ayet alamaz. Hattı kolu mu? Cüdeyem. Sen kama genişlerine dedi. Biz akılamız sen, biz ana fakrımız sen. Sen çempiyon bu sen bol dedim. Kod dekem, kitkin dekem, motivasyaya verdim hangi. Yana bitti, yana bitti. Osyo rekordunu ben yengeledim. O yarı küçülüyor bu gen sporçularımızda. Yaş yaş küçülüyor, küçülüyor. O kadar tez kesinlikle çıkıp gelelim. Mesela trenerler sişiner sakı bu mıydı de? Harizden kege mutakasitler, metodikalarını kollar. Aşağı nüfuzlu, maşına ve yenge yenge şu anımız. Bitti oldu, iki de kümüş medalini al gelmez. Aslan Nuri Dinov, 2016 yıl olimpiyada çempiyonu bu kaldı bu. Bir hastan bu kaldı diganımız. 19 kilogram işler bilsen oldu oğlum dediler. Amerika birinci oran, ikinci oran Rusya, üçüncü oran bu Uzbekler oldu. Oli maksadım olimpiyada müsabakasında altın medalini alıp ve rekord yendim. Turizm sohasidagi zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq bilishni istaysizmi? Lekin savol berishga biroz tortinyapsizmi? Unda biz barcha savollarni siz uchun o'z ishining ustalariga beramiz va ular o'z kasbkorlarining ikir-chikirlarigacha siz bilan bo'lishadilar. Siz profiga 10 ta savol ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Atletikachi. Assalomu alaykum. Men Matrasulov Husanboy, og'ir atletika bo'yicha milliy terma jamoa a'zosiman. Men Osiyo va Jahon chempionatlari sovrindoriman. Bugun og'ir atletika bo'yicha ozgina ma'lumotga ega bo'lasiz. Nima uchun aynan og'ir atletika sport turini tanlagansiz? Og'ir atletika sport turida menga yoqadigan masalan odam o'zini figurasi bo'ladi, odam sog'lom o'sadi. Siltab ko'tarish mashqimizda ishlaganimizda press bo'ladi, pressga ishlanadi. Odam yarashib turadi muskullar o'ziga. Boshida mana qatnab yurgan paytim oyim qarshilik qilmagan, boshqa sport turiga borib ko'rib, boksga borib ko'r degan. Keyin men yo'q shu sportga boray oya deb iltimos qilib, qalin qor yog'gan payti edi, men 3-chi sinf paytimda. Keyin oyimlarga aytdi, oyimlar aytdi, bugun bormaysan sportga dedi. Keyin xop xop dedimda, anaqa oyimlar ishga ketgandan keyin mana akam bor, Hasanboy degan. Hasanboyni keyin uyga tashlaganman. O'zim meni ko'chada yuribdi deb aytganda, men sportga qochib ketganman. Aslida o'zi sportni 5 yoshimdan boshlaganman. Amakilarim mani sportga olib borgan. Men boshida boks sporti bilan shug'ullanganman. Trenerimiz faqat boksdan bo'lib qolma, 7 kishiga 40 xonar ham oz deb aytadi-yu. Shunaqa deb aytardi-da, ham anaqa kurashdan tayyorlardi. Hozir UFC bo'ladi, UFC'dan tayyorlardi. Hamma musobaqalardan chiqib yurardik biz, shtangadan chiqardik. Keyin trenerim o'zi aytdi, bitta sportni tanla, seni anaqa bir narsa ko'ryapman, talenting bor deb aytdi menga. Keyin menga shtangadan tayyorlangman dedim. Shtanga menga yoqardi oldindan, og'ir kilo ko'tarib, videolarda ko'rardim, baqirib, saltolar otardilar o'sha paytlari. O'shalarga men havas qilardim.
Ağır atletika sport turnini o'zining maxsus kiyimlari bo'ladi. Boshqa sportlardan farqli ravishda. Masalan, bu shtangetka deb nomlanadi. Bu presidaniya mashqimizda katta yordam beradi. Ya'ni presidaniyada o'tirgan holatimizda oddiy krossovkalarda orqaga ketib qolishimiz mumkin. Buni pandasi bo'lganligi sababli, qattiq bo'lganligi sababli orqaga ketmaymiz va bizani belimiz og'rishidan saqlaydi. Bu nakalinik tizamizni razminga qildirib, qizdirishimizda katta yordam beradi. Bu qo'limizdagi mazor, ya'ni qadoq bo'lmaslikka yordam beradi. Bu musobaqada taqiqlangan ekan. Bu remen presidaniya mashg'ulotimizda, keyin talchoq mashg'ulotimizda kerak bo'ladi, belimizni ushlab turadi. Bu travma bo'lmasligimiz uchun foydalanamiz. Sizga ishonch bergan ilk yutug'ingiz. Bitta oltin, ikkita kumush medalni olganman Osiyo chempionatida. 2020-yil fevral oyida bo'lib o'tgan musobaqada. İlk musobaqam, hayajonim katta bo'lgan, ham xursandchiligim juda katta bo'lgan mana o'sha paytim. O'zimga ishonmaganman. Keyinchalik trenerlarim xursand bo'lgan. Yani og'ir atletika sport turimizda o'zimizning chigal yozdi mashqlarimiz bor. Shuni sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Bu belni razminga qildirish uchun mashqimiz. Yana bitta mashqimiz umurtqa pog'onasi uchun katta yordam beradi umurtqa pog'ona bizga. Kumiringiz bormi? Ruslan Nuriddinov, Adhamjon Ergashev bormi? Yosh paytligimdan beri Adhamjon Ergashevga havas qilib kelganman. Akbar Jo'rayev bor. O'shalarga intilaman, shulardek bo'lishga havas qilaman. Joyim shoh supa deb ataladi. Bu turnovka mashg'ulotida 2 metrga 2 metr bo'ladi. Musobaqa jarayonida 4 metrga 4 metr bo'ladi. Bu shoh supadan musobaqada shtanga bilan tushib ketsangiz inobatga olinmaydi. Hozir men 20 kilodan razminga qilib katta veslarga chiqib ketaman. Bir kunda necha soat shug'ullanasiz?
Bizning trenirovkamiz 2,5 soat bo'lib o'tadi. Undan ko'pi yuragimizga nagruzka bo'ladi. Endi sizlarga siltab ko'tarish mashqini ko'rsatib beraman. Uning uchun hozir men 20 kilodan boshlayman razminka qilib. Bu dast ko'tarish mashqida birinchi bundoq turiladi, bu start deb ataladi. O'tirib, keyin turib, tepaga otiladi. Va tashlanadi. Endi 60 kilogram vest taqib olamiz. Bu blind deb ataladi. Bu 20 kilodan iborat. Endi bizga kerak bo'lgan anjomlar bu kamar siltab ko'tarish mashqida katta yordam beradi. Trenirovkamiz hafta davomida 6 kun bo'ladi. Dushanba, chorshanba, juma kunlari kuchli trenirovkamiz bo'ladi. Seshanba, payshanba, shanba kunlari yengilroq trenirovkamiz bo'ladi. Payshanba kunlari mashg'ulotimiz og'ir bo'lmaganligi sababli o'sha kuni trenerlarimiz bizlarga o'yin darslarini o'tadi boshqa sportlardan. Ya'ni voleybol, basketbol, futbol mashqlarini o'yin tarzida o'tamiz. Murabbiysiz ham shug'ullanishingiz mumkinmi? Mumkin, lekin og'ir naqa vazirlarga borganda qiynalamiz. Ko'tara olmaymiz trenerlarsiz. Mening murabbiyam Zayrov Jo'rabek aka. Men 15 yoshimdan beri milliy terma jamoa safiga qo'shilganimdan beri tayyorlab boradilar. Mana trenerim o'zlari ham kelib qoldilar. Hozir murabbiyimiz bilan 80 kilogram vaznni ishlashimni ko'rsatib beraman. Bitta nagrut olib, bitta shungni preg, bitta talchoq qilib berasan. Murabbiyingiz qattiq qo'lmi? Qattiq qo'lman. Juda ham. Sportchilarimiz endi mashq jarayonida xatolik qilib turishadi. Biz har bitta mashqni aytib o'tib turishimiz shart. Mana osiltab ko'tarish mashqi. Bellari to'g'ilab, oyoqlarni boshlab ko'krakka oladi. Birinchisi bu kerakli mashqimiz, siltab ko'tarish. Yana bitta, yana bitta. Endi talchoq oyoqlarni ochib Taysan kilo vazını bitta ko'krakka olib 2-3 marta siltab ko'tarish bo'lsa bo'ladi. 100% kilogramga borgan paytda bitta ko'krakka bitta siltab ko'taradi. Har bitta ko'targanda murabbiyning o'z vazifasi bor, har bitta xatosini aytib turishimiz kerak. Sportchimiz har bitta borgan paytida o'zini xatolari bo'lib turadi. Ayniqsa o'sha 80-90% ga borgan paytda juda ham bizga kerak bo'lamiz. Chunki belini ushlash paytida oyog'ini ushlash paytida boshlangan start deyiladi. O'taga o'sha paytlarni ham aytib turmasak, sportchimiz og'ir vaznlarda jarohat olishi mumkin. Bu belidan yoki oyog'idan. Og'ir atletikachilar qanday jihatlarga ega bo'lishlari kerak? O'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'ladi hamda yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'ladi. Shu musobaqada biz terma jamoa murabbiylari seleksiya ishlarini olib boramiz. Bu musobaqalarda 10 ta vazn toifasida 10 ta O'zbekiston chempioni chiqadi. Lekin biz shularning orasida eng talantli sportchilarni saralab olamiz. Og'ir atletikaning eng kerakli jihati bu oyog'i kuchli bo'lishi kerak sportchining.
Hamda texnik jihatlarga ham ahamiyat beramiz. Qo'llari to'g'ri bo'lishi kerak. Ayrim sportchilarimiz kuchli bo'ladi, lekin qo'llari yoshligida singan bo'ladi yoki yiqilgan bo'ladi, oyoqlarida jarohati bo'ladi. Chunki bizlar o'zini oldindan bilamiz. Buni birinchi murabbiylardan ham suhbatlashamiz. Qanday tajribaga ega murabbiysiz? 1996 yil hamda 2001 yillari og'ir atletika bilan shug'ullanib, Chirchiq Olimpiya zaxiralari kollejida talabasi bo'lganman. Yoshlar kattalar o'rtasida O'zbekiston chempioni bo'lganman, Osiyo chempionatlariga ishtirok etganman, sport ustasiman. Murabbiy faoliyatim 15 yildan ortiq. Terma jamoada 5 yildan beri yoshlar o'smirlar terma jamoasini shug'ullantirib kelaman. Endi prezident mashg'ulotimiz, ya'ni o'tirib turish mashg'ulotini ko'rsatib beraman. Oldin o'zimizni bo'yimizga tenglab olamiz. Bu 60 kilogram toshni stokiga qo'yamiz. Şu mashg'ulotimizda bu nakalini katta yordam beradi. İşte tepadan tushgan payti tez turib ketishimizga sababchi bo'ladi. Qaysi xalqaro musobaqalardan ko'nglingiz to'lgan? Birinchi xalqaro musobaqamiz mana shu tanaffusdan keyin bu Arabistonda bu o'tgan o'smirlarda jahon chempionati bo'ldi. Bu terma jamoamizda 9 ta sportchimiz ishtirok etdik. 9 nafardan 6 tasi medallarni qaytdi. Hamda 50 ga yaqin davlat ishtirok etgan bo'lsa, umumiy jamoa hisobida o'g'il bola 3-chi o'rin oldi. Bu qaysi davlatlar 1-2 deganda bu Amerika birinchi o'rin, ikkinchi o'rin Rossiya, uchinchi o'rin bu O'zbekiston bo'ldi. Osiyolarda eng kuchli raqiblar Iron hisoblanadi. O'sha davlatlar orqamizdan qoldi bizlar. Yaxshi tayyorlangan ekanmiz. Zaldagi natijani yangilagan sportchilarimiz ham bor buni orasida. Bu yosh iqtidorli sportchilarimizdan Nomoz Qurbonmurod 3ta medal, 6 medal qo'lga kiritib, bayrog'imizni yuqori ko'tarib, g'imimni yayradi hamda jahon rekordini yangilash uchun urinib ko'rdi. Hamda Husanboy Matrasulov 61 vazn toifasi. Bu 61 vazn toifasi juda ham kuchli vazn hisoblanadi. Chunki bu vaznda Osiyo kuchli. Osiyo deganda o'sha Yaponiya, Koreya, Xitoy davlatlari shu vaznda ishtirok etdi. Sportchimiz bronza medalni qo'lga kiritdi. 119 kg dast ko'tarish mashqi bilan. Bugungi kunga qadar siz o'rnatgan rekord. Yaqinda jahon chempionati bo'ldi Jidda shahrida. O'shanda Osiyo rekordini men yangiladim. Lekin anaqa Osiyo rekordi hisobga olinmaydi. U katta musobaqa bo'lganligi sababli kichkina musobaqani rekordini yangilasangiz u hisobga olinmaydi. 61 kg toifada dast ko'tarish mashqida 118 kg rekord edi. Men jahon chempionatida 119 kg ko'tarib, o'zim uchun Osiyo rekordini yangiladim. Bu sportchimiz 119 kg zalda ko'tarmadi, lekin 119 kg ko'tardi. Bronza olasan deb qo'yganman. Chiqib orqaga salto otdi, butun zal xursand. Bu musobaqamiz kak shoudek bo'lib o'tdi. Polga bronza keyin chiqib bo'ldi. Keyin ikkita sportchimiz bor, hali xabari yo'q. Ikkita sportchimiz chiqdi, boshqa davlatlardan ko'tara olmadi, keyin bronzani qo'lga kirib ketdi.
xorij metodikalarini ham mashg'ulotlarda qo'llaysizmi? 2012 yıllarda Türkiye davlatidan Cefir Topçu degan murabbiyimiz kelgan. Shu murabbiyimdan o'zimizni metodikalarimdan almashgan holatda ishlar olib bordik. 2012 dan 2016 yilgacha esa Bulgariya davlatidan Yerdan Ivanov degan murabbiyimiz kelgan. Bu ham taniqli murabbiyimiz. Uni qo'l ostida 10 dan ortiq olimpiada chempionlari chiqqan. Shu murabbiyimdan ishga olib bordik. Yosh mutaxassis sifatida ulardan ancha narsalarni o'rgandik. Mana shu 2018-21 yillari Qozog'istonda Erjaz Boltayev degan murabbiyimdan ishga olib bordik. Bu murabbiylardan bizlar ancha metodikalarni o'rganib bordik. Xatolarimizni bizlar bular yoshlar terma jamoaga ko'rsatmasdan boshqa mana shu xorijdan kelgan mutaxassislar metodikalarini qo'llab mana shu nufuzli mazmunda yangi natijalarga erishyapmiz. O'zbek og'ir atletikachilarining qanday yutuqlaridan g'ururlanasiz? Shaxsan o'sha yoshlar terma jamoada shug'ullantirgan Adhamjon Ergashov sportchimiz bor. Olimpiada ishtirok etib, Tokioda 5-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Hamda mana shu Tokioda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarida 109 vazn toifasida Akbar Jo'rayev yana bizdagi vatanimizga oltin medal qo'lga kiritdi. Bu sportchilarimiz to'xtab qolishmasdan mana har siklda Olimpiada o'yinlarida yangi nomlar kelib chiqadi. Murabbiyingizning qanday motivatsion so'zlari sizga kuch beradi? O'g'lim dedilar. Shu patxotni ishlab ber dedilar. Keyin menda bir narsa yonadi-da, o'g'lim deganlariga menga ishonyaptilar-da. Men o'zimda o'ylayman, men ish menga ishonyapti trenerim deyman. Nimaga men ishlamasligim kerak deyman. Zorobek akaning shu gaplari katta motivatsiya bo'ladi menga. O'g'lim ishlab ber shuni dedi. Shu o'ringa ilamiz dedilar. Keyin men ishonaman. O'rin bo'ladi. 119 kg chiqayotgan paytim o'zimga ishonib turdim. Keyin joraga keldida quchoqladida meni. 119 kg ishlab bersang bo'ldi o'g'lim dedilar. Keyin yelkamga urib, "Davay, Alloh yordam berdilar menga." Keyin yondi bir narsa meni ichimda. Yondim. Nimaga men trenerim ishonyapti men nimaga qilib bera olmayman? Nimaga qila olmayman deb o'zimga motivatsiya berib, oxiri naqa ustimdan tushdi. Ushaganimda trenerim baqirdi. Uşa deb. Zalda faqat trenerim ovozi eshitildi. Bir qarashda sportchidan chempion chiqishini bila olasizmi? Sohadan 15 yildan ishlayman, lekin men bir ko'rinishda ayta olaman, shu sportchidan jahon yoki olimpiada chempion chiqarishini ayta olaman. Bo'yiga qarab, qo'liga, oyog'iga qarab men ayta olamanda, bu og'ir atletikachi bundan chiqadimi yoki boshqa sport turiga yo'llanma beramizmi shunaqa. Sportchilarni tarbiyalashda qanday qoidalarni qo'llaysiz? Vaqtida uxlash, vaqtida ovqatlanish, vaqtida shug'ullanish, mana shu 3 ta narsani sportchi qilsa, men o'ylaymanki, yangi yaxshi natijalarga erishadi. Har kuni terma jamoamizdan telefonlar yig'ib olamiz. Har kuni bu kechqurun 9 dangi sportchilarimiz topshiradi, o'zlari topshiradi. Qo'lidan yulib olmaymiz-da, o'zlari, chunki biz sportchilar tushuntiramiz. Vaqtida uyqu, vaqtida uxlash uchun telefonlar topshirish kerak. Telefon topshirmagandan keyin sportchilarimiz yosh. Bu internet degan, Wi-Fi degan narsa ichiga kirib, har xil bo'lmagan narsalarni ko'rib, kechqurungi uyqu bo'lmaydi. Kechqurungi uyqu bo'lmadi, bu ertangi mashg'ulot bo'lmaydi degani. G'alaba ehtiroslarini qanday idora qilasiz? O'zim ushab turaman. Endi g'alabadan keyin sakrab, unaqa baqirgilarim keladi. O'sha paytlar o'zim ushab, kulab, eng yaqin o'rtog'im Otaxon bor. O'sha keladi yonimga. O'sha bilan unaqa xonaga boramiz. Keyin endi chiqar azartinga dedi menga aytadi. Endi chiqar azartinga dedi. O'sha paytda baqirib, u ham oldimga qo'shilib baqirib unaqa qiladi. O'sha paytda azartim chiqarib olaman-da men.
G'alabadan so'ng qanday fikrlar xayolingizga keladi? İlk kelgan fikrim shu trenerlarim bo'ladi mana har safar. Trenerlarim shu men trenerlarim o'sha paytda nima dedi? Masalan, men menga shuncha qilib berdi trenerlarim. Men qanaqa qaytarsam bo'lar ekan deb katta nima keladi menga. Masalan, trenerlar hech narsa qilib bo'lmaydi-da. Musobaqaga chiqishingiz mumkin. Trenerlar masalan ishlayotgan paytda podxod sanidilar. Mandan oldin chiqib o'sha kilogrammi 109 kilogram ko'tarib qo'yganda, men keyin chiqib qilganda menga o'rin bo'lmasdi. Oila a'zolaringiz ham sizga og'ir ishlar berib turishadimi? Yo'q. Menda berib turmaydi. Mani katta akalarim bor o'zimdan. Menga aytadi, biz senga ishonamiz dedi. Sen qilmagan ishlarni dedi. Biz qilamiz, sen bizani faxrimizsan. Sen chempion bo'lsang bo'ldi deb katta akam, kichkina akam motivatsiya beradi menga. Oliy maqsadingiz? Oliy maqsadim olimpiada musobaqasida oltin medalni olib va rekordni yangilash. Foydali blitz. Nima sizga kuch beradi? Men chiqayotgan paytim Allohdan so'rayman. Xudoyim, shuni ko'taray, trenerlarimga ishonchini oqlay deb chiqaman. Shu Alloh taolo kuch quvvat beradi. Shunga omadim kelib ko'taraman. Ovqat ratsioningiz qanday? Qo'shimcha ovqatlar bo'ladi bizda. O'z trenerlarimiz o'zlari qo'shimcha ovqat beradi, uyda qilib beradi. Ko'pincha bulyon ovqat bo'ladi. Men Jiddah shahrida Vesta yashadim men. O'sha paytda trenerimiz ularda masalan bulyon bo'lmaydi-ku. Qaz ovoldilar. Tez terlanadigan lapshalar olib ketdik Jiddah shahriga trenerlarimiz aytgan bilan. Keyin o'sha lapshalarni preparavalar solib, trenerlarimiz ichiga qaz solib, 15 minut qo'yib qo'ydi issiq suv solib. O'shani ichib kuch keldi bizaga. Bulyondek bo'ldi-da. Qanday narsani o'ylab qiladi trenerlarimiz. Maslahat qilib, ko'p narsalarni ko'rganlar-ku. Og'ir atletikaning zararli tomoni bormi? Og'ir atletikaning zararli tomoni men yo'q deb o'ylayman, lekin. Endi ko'plar o'ylaydi. Protein ichadi, hamma muskullar chiqib kelsa protein ichadi deb o'ylaydi. Lekin bizda unaqa narsa yo'q. Og'ir atletikachilarning bo'yi o'smaydi deb aytishadi. Shu rostmi? Yo'q, mana masalan 5 yoshimdan qatniyman. 17 yosh bo'lsam 1.73 bo'yim mana. 1 metr 73 santimetr. Masalan, men normal deb o'ylayman bo'yim. Intervyuni uchta so'z bilan yakunlang. Sport sog'lik garovi. Turizm sohasidagi zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq bilishni istaysizmi? Lekin savol berishga biroz tortinyapsizmi? Unda biz barcha savollarni siz uchun o'z ishining ustalariga beramiz va ular o'z kasbkorlarining kirchikirlarigacha siz bilan bo'lishadilar. Siz profiga 10 savol ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yutuqlarim ozgina bo'lsa ham sizlarga motivatsiya bergan bo'lsa, men xursandman. Albatta biron bir sport bilan shug'ullaning. Vaqtingizni zoya ketkazmang.